Hemen düşündüm ya. Hammaga salom, bu Texnogo kanali. Bugungi qahramonimiz Realme 9A. Xo'p, korpusiga keladigan bo'lsak, orqasi matviy plastik, bundan tashqari bitta rangi bor, qora rangi bor. E, dizayniga keladigan bo'lsak, yoni qirrali emas, sal avalni. Endi ekraniga keladigan bo'lsak, 6.6 diyor, IPS matritsa, Full HD va 90 Hz ishlaydi ekran. Prosessori Snapdragon 680, 8 yadrli, 6 nanometr. Video kartasiga keladigan bo'lsak, Adreno 610. Azusi 4 GB'lisi bor, 6 GB'lisi bor. Qo'limdagi 6 GB'li Azu 128 tali. Realme 9A 4 128 talisi ham bor. Android 11 tizimida ishlaydi. O'zining obalochkasi Realme UI 2. Batareykasi 5000 amper, bu degani bemalol 2 kun ishlatsangiz bo'ladi. 33 vatta to'ldiradi. Primerni 1 soat 12 minutda zaryadda to'ladi. E yana bitta plus tarafi, ikkita SIM kartani ham qabul qiladi, e SD kartani ham qabul qiladi. NFC'si ham bor. 3.5 mm'li audio jack'i bor, e kolonkasi stereo kolonka. Qani eshitib ko'ramiz. Eshitayotgan bo'lsangiz, ikki tomondan chiqyapti kolonka, past qismidan va tepa qismidan. Kolonkasi yaxshi eshitilyapti, sifatli, yomon emas. Asosiy kamerasi 50 megapiksel, ikkinchi kamerasi 2 megapiksel makro uchun, yaqin kadrlar, detallar uchun 2 megapiksel telefoto. Video keladigan bo'lsa 1080p 30 ta kadr oladi. Selfie kamerasi keladigan bo'lsa 16 megapiksel, a videoda 1080p 30 ta kadr oladi. Bu telefonimizda olingan video rasmlarni ko'rishingiz mumkin. Realme 9A telefonimizda 2 xil rejim ishlayotgan 720p 30 ta kadr, 1080p 30 ta kadr. Hozir 1080p 30 ta kadrda syomka qilaman. Mikrofonlari ham o'ziniki. Qo'lda syomka qilaman. Ko'rayotgan bo'lsangiz. Yomon emas, yaxshi. Oldi kamerasida ham syomka qilaman. Oldi kamerasida ham ikki xil rejimda ishlayotgan. 720p 30 ta kadr, 1080p 30 ta kadr. Hozir 1080p 30 ta kadr bo'lmi? Qatak. Yaxshi. Narxiga arziydi. Ko'rayotgan bo'lsangiz. Hozirgi kunda telefonimizning narxi 2640 ming so'm. Realme O'zbekistonga jamoamiz nomidan o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Realme 9A telefonimiz shaxsan o'zimga yoqdi, sababi 3.5 mm audio jack'i bor, batareykasi 2 kunga bemalol yetyapti. Orqasi matviyligi, rangi, sveti ham juda ham yoqdi, ko'k rangi. Rasmlari ham, videolari ham yaxshi. Xullas narxiga arziydi telefon. Bu telefonimizga yana virtualni azu qo'shsangiz bo'ladi, yana 5 GB qo'shasizlar, jami 11 GB bo'ladi. Sizlar kutgandek bu telefonimizda Game Test qilib ko'rdim.